Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Yaxshilar joylashib olib, mana bu videoni oxirigacha ko'ring. Videoga bitta like bosib qo'ying. Londondagi eng katta baraxolka bozor bo'ladi bu. Bu yerda juda ham bir ajoyib narsalar sotadi. Hayolingizga kelmagan narsalar ham chiqib qoladi. Xullas ham yangisi ham bor, eskisi ham bor, hammasidan bor. Xudo xolasa videoni oxirigacha tomosha qiling. Hammasini ko'rib chiqamiz bugun sizlar bilan birgalikda. Qani bo'lmasam boshladik. Mana kirib kelyapman bu yerda. Ukrainalar shunaqa shashi deb pishadi. Buni Kavkazskiy shashi deb qo'yamiz. Taxminan uzunligi bir 60 sm keladi. Ko'ryapsizlar, mana bu yerda pishirib kilolab sotishadi. Shunaqa gaplar bozorga kirib ketyapmiz. Aytganimdek, yangilari ham bor, eskilari ham bor bu yerda. Bular hammasi kiyilgan kiyimlar. Bu yerda esa krossovkalar, oyoq kiyimlar, mana hammasi yangi. Xuddi o'zimiz O'zbekiston singari arzon tovarlar, bular hali Xitoydan keladigan arzon tovarlar ham bor. Birisiga sifatli, kачественный, qimmat mahsulotlar ham bo'ladi. Bular hammasi arzonlari. Londonda ham hammasidan topsangiz bo'ladi, arzonidan tortib qimmatiga dovr. Bu yerda mana street food deb qo'yadi, ko'cha ovqati, halol, ko'ryapsizlar, halol deb yozib qo'ygan. Shaurmalar, har xillari bor. Bemalol iste'molchilar bo'ladi. Bu yerda esa mana grill. Tovuq grilli ham bor, bu yerda qo'y ham bor ekan. Bemalol mana bolalar shuna qilib qo'yishadi. Chicken 5 pound ekan, mana bu bitta chicken 5 pound. Bunisi 9 pound ekan. Only cash, faqat naqdga savdo qilamiz deb qo'yibdi. Biz ichimliklarni mana xaladenlik bo'lish shart emas. Muz qo'yib turib qo'yib qo'ygan, bemalol. Muzni ichiga solib qo'ygan. Agar kim muzdagini xohlaydigan bo'lsa, sovuq ichkisi kelsa, bemalol olib ichsa bo'ladi. Kiyim-kechak boshlandi mana. Oziq-ovqat, parfyumeriya, hamma narsa bor bu yerda. Masalan, mana shu futbolkalar 10 pounddan ekan, ya'ni 13 dollardan. İkkitasi 5 pound ekan, bu xudilar. İkkitasi 5 pound. Ya'ni 6,5 dollarga to'g'ri keladi ikkitasi. Shuna qilib mana zon tetikib olishib savdo qilishadi. Bu yerda esa faqat qurilish mollari, qanday desam bo'ladi, qurilishga ishlatadigan ustalar uchun xullas kalom hamma uskunalar bor. Ko'ryapsizlar. Ustalar juda yaxshi biladi. DeWalt degan juda kuchli brend. Uchiga temir o'rnatilgan. Narxi taxminan 60-70 dollar, lekin maza qilib kiyash, qurilishda ishlaganimda kiyganman. 11, kulch, xullas kalom hamma narsa bor mana. Uskunalarga soladigan so'mkalarga dovr bemalol bor. Ustalar juda yaxshi biladi, beliga taqib oladi. Taxminan 35 dollar ekan. Haqiqiy toza ko'jadan tikilgan. Bular hammasi ustalar, Londonda ishlaydigan ustalar o'ziga kerakli narsalarni xarid qilyapti. Ko'ryapsizlar, mana 10 pounddan, ya'ni 13 dollardan taxminan mana bu jiketlar har xil. Mana issa juda ham 13-14 dollardan mana bu ustalarning shimlari ham bor ekan. Taxminan 20 dollar. Suv o'tkazmaydi, yomg'irga kiysangiz bo'laveradi. Bunaqa jinsiylar ham bor ekan. Hammasi 20 dollardan bemalol tanlab olasiz. Mana bu yerda ham turibdi. Mana adiolli ko'ynaklar bemalol sovuqda kiysangiz bo'laveradi. 13 dollardan tanlab olasiz. Bu yerda o'yinchoqlar ham sotyapti. Xullas kalom, hamma narsa arzon, faqat aytganimdek naqd pulga savdo qiladi bular. Karta olmaydi, karta to'lov yo'q bu yerda. Bu yerda nima bo'ladi? Paypallar, perchatkalar 1 so'm, 2 so'mdan.
Bu yerda mana ruslar o'zlarini salalarini sotadi. Cho'chqa go'shtlari, baliqlar, skumriyalar, tomatlar. Bu yerda har xil mahsulotlar bor, kalbasalari bor ekan mana. Kalbasalar har xil. Русский шоколадlar bor ekan. Это российский шоколад или соленая рыба? North Face ga tushunadiganlarga North Face brendidan mana har xil kiyimlarini, kurtkalar, kamzullar, Reeboklar ham bor ekan. Faqat bularda razmerlari yo'q, bittadan, ikkitadan sotishadi. O'sha bitta ikkita qolganini magazindan olib chiqib arzon narxga bu yerda sotishadi. Olsangiz bo'ladi bemalol. Magazin o'zini magazindan olgandan ko'ra taxminan yarmi narxiga olsangiz bo'ladi. Ko'ryapsizlar. Pekarnida non mahsulotlari bor. Har xil haqiqiy mana bug'doy unida bo'lgan zararsiz. Bemalol sotib olsangiz bo'ladi. Dollariga taxminan 3, 4, 5, 6 dollar shunaqa. 10 dollarga davr. Mana shu batonlar taxminan 2 dollardan. Bo'lichkalarga da bor ekan. Lasos balig'imi bu? Bu yerda mana shokoladlar, pechenyelar, chipslar barchasi juda ham arzon. Masalan, mana shu Pringleslar dollarga hisoblaganda 2 dollar ekan. Magazindan bu narxga ola olmaysiz. Mana har xil pechenyelar, yevropeyskiy, angliskiy hammasidan bor. Mana shu pechenye mana 1 pound ekan, ya'ni 1 dollar 30 sent. Buni ham zo'r ko'p olaman magazindan. 1 pound, ya'ni 1 dollar 30 sent. Ichida anaqa bor. Xurmoni ichida xurmo borda, xullas kalom. Ko'ryapsizlar, hammasi 1 pound, 1,5 pound. Ya'ni 1 dollar 30 sent, 1,5 dollardan. Bu kir yuvish vositalari, bular hammasi arzon. Magazindan olgandan ko'ra xullas kalom ancha arzon olasiz. Hatto mana mang'izlarga da bor. 3tasi 5 pound, ya'ni 3 ta pachka olsangiz dollarga hisoblaganda 6,5 dollar taxminan bo'ladi. Hammasi shunaqa ekan. Narxlarni qo'yib qo'ygan. Mana o'zimiz yong'oqda mang'izi ham bor. Twixlar mana masalan ichidan 6 ta chiqadi. 2 dollar ekan. 6 ta Twix chiqadi. Bu ham shunaqa. Uni ichidan 9 ta chiqar ekan. Bu ham 2 dollar. Mars bor, Snickers bor. 2 dollardan ichidan. Ular 4 talik Mars Snickerslar. Nolar ham magazinda qimmat, bu yerda mana arzon ekan. Ichida hop 16 ta bo'ladi. Dollarga hisoblaganda 5 dollar ekan mana shu bitta pachkasi. Arzonmi, qimmatmi kommentariyga yozib qo'yasizlar. Bu yerda suvlar bor mana. Hammasi arzon. Bu yerda ham mana oshxona jihozlari bor. Xullas kalom, oshxonaga ishlatadigan yokida hammomda narsalari ham bor ekan. Shampunlar, stiralniy parashoklar, zubnoy pastalar, ko'ryapsizlar narxlarini. Colgate'lar mana 1 pound, ya'ni 1 dollar 30 sent. Har xillari bor Colgate'larda, sovunlar ham shunaqa. Maz bor ekan, maz. Vazelin ekan. 3tasi, 2tasi 6,5 dollar ekan. Sochiq ichida 2, 4 tali ekan. 4tasi 15 dollar ekan. Dilishuvadionlar bor, xullas kalom, parashoklar, bumagalar, hammasi xullas kalom arzon. Braziliyaning bayrog'i, braziliyalik, bunda mana bu shakar qamish bo'ladi, shundan chiqarib beradi. 10 dollar ekan, yarim litrligi.
Apelsinniki kichkinasi 9 dollar, kattasi 10 dollar ekan. Yani apparatdan ko'zingiz oldida chiqarib beradi. Tog'a mashinalarga nomer sotadi. Kelasiz. Xohlagan raqamingizni yo ismingizni buyurtma qilasiz, pulini to'laysiz. Qilib beradi bemalol. Mashinangizga qo'yib yursangiz bo'ladi. Narxlari hammasiniki chiqqan. Bu yerga yozmabdi narxlarini, lekin shunaqa. Gayga borish shart emas. Angliyada bemalol kelib buyurtma qilsangiz bo'ladi. Mana narxini yozib qo'yibdi. Masalan, mana shu razmerlar bir qarichga 20 ga taxminan 15 ekan. 15 pound ekan. 10 pound, har xil 20 dollar, 13 dollar, 15 dollar shunaqa ekan. Clarks degan, adashmasam Angliyaning o'zini brendi bo'lsa kerak. Oyoq kiyimlar juda yaxshi, terili. Terisi ham juda sifatli. O'zbek so'miga 600 mingdan tortib 750 mingga davr ekan. Tanlab olasiz, xohlasangiz qishga unaqa sapoylar olasiz, xohlasangiz botinka olasiz, xohlasangiz krossovka olasiz. Mana turib har xillari. Bu yerda ham aytganimdek, aytgan razmeringizni topa olmashingiz mumkin. Agar razmeringizni topib oladigan bo'lsangiz, bu siz yutug'ingiz, chunki do'kondan ko'ra ancha arzon olasiz. Masalan, mana shu Puma'ning o'zini original bunaqa birga bir emas, original krossovkasi O'zbek so'miga 700 ming ekan. Necha tushib ham beradi. Ko'ryapsizlar. Bu ham 700 ming ekan. Sapolar ham shunaqa. Terilarni ham ko'ringlar, juda ham sifatli. Xohlasanglar setishliklari bor. Bu yerda ham bular O'zbek so'miga 500 ming, 400 mingdan berar ekan. شو قاعد تفتش عليا ولا ايه؟ Cheshkalar قاعد ham bor. تفتش عليا؟ Timberlandki ham bor ekan. Haqiqiy xizmat qiladigan mahsulotlar, bosanochkalar qaranglar. Bemalol kelib olsanglar bo'ladi. Afrikalik ukamiz ekan. Mana qanaqa narsalarga qo'lda tayyorlangan. Qaranglar, misdan bo'lgan. Ilib qo'yib har xillarini. Bu yerda afrikaliklarki bu ham har xil giyohlar sotadi, yaralarga. Yaraga surkaydigan har xil giyohlar. Mana disk ham bor ekan. Oo. Tanidinglarmi, o'zimiz 200 litrli bochkani qirqib, shunaqa qilib pechga qo'yib olgan. Chikin pishiryapti. Ikki xili bor ekan. Bittasi 7 pound, kattasi 10 pound ekan. Ya'ni 10 dollar, 12-13 dollardan sotishar ekan. Thank you brother. Shunaqa. Bu yerda baliq sotishar ekan. Baliqda har xili bor ekan mana. Hammasi okeandan kelgan baliqlar. Kamerasida ishlatadigan apparat nima deydi bilmadim. Xullas kalom, stabilizatormi nima? Har xili bor ekan. 5-6 dollardan ekan. Обогреватель bor ekan mana. O'yinchoqlar qaranglar, 2-3 dollardan. Ajoyib. Zontilar bor mana. 2 dollar, 3 dollardan hassa bor ekan mana hassa. Molar ham 2 dollar, 3 dollar pul soladigan katta mollar. Kamallar. Soatlarda har xillari bor. Hammasi ishlatilgan soatlar. Kumush soatlar, trenajyor bor ekan, mana necha pul ekan. Tikuv mashinalarini qaranglar, har xillari bor ekan. Toyota degani bor ekan. Mana Singer bor ekan. 30-40 dollar har xil, 10 dollarga ham berib yuboradiganlari bor.
Bolgarkalar bor ekan. 15-20 dollardan. Xullas arzonda. Yana мясорубка nechi pul ekan? 300 dollar ekan, ishlaydi ekan мясорубка. Menimcha bu o'zi qimmat emas мясорубка. Asosan qassoblar ishlatadi. Magazinda nechi pul ekan, xullas bilmadim. Ham yaxshi narsada uyga anjuman qilgani. Olsam ekan. How much bro? 8 pound. 10 dollar ekan. Qaranglar, mana bu drellar sotadi. Mana Bosch, DeWalt har xillari bor. Haqiqiy originallari. Faqat batareykasi yo'q, batareykasini o'zi olasiz, hammasi рабочий. Juda ham arzon. Taxminan 10 dollardan berib oladi. Bu perforatorlar ekan. Katta arralar bor ekan. Perforatorlar ko'ryapsizlar, har xil. 20, 30, 40, 50 har xil dollarga. Lekin рабочий bo'lgan bilan sostenasi ancha yaxshi. Lampa 20 dollar ekan. Fanarik. Suv nasos ekan, ishlatib qo'ygan, mana ko'ringlar. Akkumulyator ulab qo'ygan. 30 dollar ekan. Kattasi dollarga hisoblaganda 80 dollar ekan. Mana. Endi 20 dollar qo'yib qo'yibmiz. Boshqa sharoq ekan. Shamol uchirib yubordi. Akıl suvinirlar. Hello Kazakhstan, how are you? Assalamu alaikum. Wa alaikum. Tajikistan? How are you, brother? Good. Good. Узбекистан? Yeah. Хорошо, мой You сосед. Afghanistan. Да. Как, хорошо? Да, нормально. Как торговля? Нормально, сегодня Потихонечку, да? хорошо. Не, сегодня хорошо. Да? This only cash, да? Лучше, да? Карт тоже можно, если кэш хорошо. Да, если кэш, хорошо. Со скольки до скольки? Здесь? Со скольки до скольки начинается рынок работать? 5 часов, 3 часа. Рано 5 часов, да, утром, да? 6, 7. Tog'a Afg'onistondan ekan. Ko'rdilar kelib, qayerdansan? Qozog'istondanmisan deya, O'zbekistondanman desam, o'zi bilyapti. Afg'onistonlik qardoshimiz ekan, birodarimiz. Bunaqa narsalar sotar ekan. Алло. Sivillolar 1 so'mdan ekan. 1 pound. 1 dollar 30 sentdan. $1, $2, $3 har xil tanlab olasiz. Xohlagan narsangizni. $10 ga davr. Qaranglar, mana bunaqa boltalar bor ekan.
pichalar, cho'tkalar. Arzonligi uchun odamlar juda ko'p. Olgan narsangizni tanlab olsangiz bo'laveradi. Ko'ringlarchi nima deyapti? Moziydan gapiryapti-yu, ha? Tarixda qolgan telefonlar. Mana shular 3, 4, 5 dollardan berib yuboradi. O'zag'i 10 dollarga da. Burada joysticklar ham bor. Ishlatilgan idish tovoqlar. Sega mana, Sega. Kim esida? Boş. Zo'r ekan, picha chaqlaydigan. Kiyilgan krossovkalar 5-10 dollardan. Stadionlar 5 dollardan. Bu yerda ham patinkalar bor. 5 dollardan boshlanib, bular 50 dollargacha. Kiyilgani ham bor ekan, kiyilmagani ham bor ekan. Mana ular zo'r, lekin qurilishga. Har xil. Kiyilgan, kimdir kiyilganini oladi, kimdir yangisini oladi. Hamma cho'ntagiga qarab kiyinaveradi bu yerda. Ariel bolishchalari deb qo'yamiz. Ko'ringlar, bozorda narxi o'zbek so'miga taxminan 150 ming so'm, ichida 58 talik ekan. Do'konda qimmat, bu magazinlarda kofelar ham arzon ekan mana. 1 kilolik kofelar 20 dollardan 25 dollarga davr ekan. Har xil brendlar. $4 ekan mana katta shokoladlar. Ko'ryapsizlar. Rafael'da 10 dollar, 13 dollar, 42 talik 13 dollar ekan. Buning ichida taxminan 1,5 kilo bo'larmikin? 6,5 dollardan ekan. Snickers, Mars, Twix har xili bor. Buni Angliyada eng mashhur shokoladlardan biri, bilsanglar kerak. Bilganlar biladi buni. 3 tasi 10 pound, ya'ni 3 ta olsangiz 13 dollar ekan. Olivko'yi maslarlar, bu Italiyaniki ekan, 13 dollar ekan. 1 litrli ekan. Qolganlari ham mana Ispaniya, Italiya har xil originallari. Xo'p, 7 dollardan tortib eng qimmati 20 dollarga davr ekan. Zakaz qilsanglar bemalol jo'natib berishim va zakaz qilsanglar albatta jo'natib berishim ham mumkin O'zbekistonga. Bozorda bu tarafiga o'tdik, endi bu tarafni ko'rib chiqamiz. Bu yerda ham juda ko'p narsalar bor, yangiliklar, qiziqarli narsalar ko'p. Krossovkalar qaranglar, hammasi original krossovkalar. O'zbek so'miga 400 ming, 500 mingdan. Adidas ekan. Qaranglar mana. Original. Aytganimdek, faqat razmeringizni topa olmashingiz mumkin, razmeringiz chiqib qolsa.
yutug'ingiz bemalol kiyib yarim narxiga olib ketaverasiz. Qaranglar, Nike'lar bu. 15 deyapti. Ko'rdinglarmi? O'zbekistonga 250 ming so'm. Mollar ham mana farzandlaringizga olsanglar ham bo'ladi. Kojinning toza Nike. 200 ming, 300 ming, 500 ming har xil. Hamma olyapti. O'yinchoqlar ham arzon juda ham. Qo'lda qilingan kashlovlar $20 ekan bir donasi. Kilosi $20 ekan. Har xillari bor mana. Tuzligi bor, bu limonligi, aralashgani bor. Buni keshu deyamidi. Nowadays I'm lost between two shores. Suka fruktalar bor ekan. Anjurni quritilgani. Tuti bor ekan. Barcha narsani topsangiz bo'ladi, xullas kalom, Londonda. DeWalt haqiqiy original mahsulotlari. Bu qurilishda ishlaydigan vatandoshlarimiz kiyadi Londonda. Juda ham zo'r narsa. Qurilishda ishlaganda kiyganman. Uchida temiri bor. Qurilishda ishlasangiz Londonda albatta bunaqa oyoq kiyimingiz bo'lishi kerak, bo'lmasam ishga olmaydi sizni. Taxminan $40 dan tortib $100, $150 ga bor. Mononsi ham juda hadavoy, taxminan $40-50 mana shu. Shundan kiyganman men. Xohlaganlardan balkim zakasizlar kerak bo'lsa, bemalol jo'natib beraman O'zbekistonga. Har xil modellari bor. Qaranglar. Xullas so'radim, krossovkalari ham bor ekan. Krossovkalarning ham uchiga temir qo'yilgan, albatta. $50 dan $100 ga davr bemalol bor ekan. Har xillardan, xohlaganlardan zakasizlar bemalol jo'natib bera olaman. Ishtonlari, kiyimlari, formalari ham bor bu yerda. Bemalol buyurtma qilsanglar, Londondan jo'natib beraman mana. Ular yomg'irga qarshi DeWalt o'zining originali. Bular $50 ekan. Cho'ntaklari bor. Buni $15-20 ham bor, har xillari bor. Rumillar mana har bozor bu yerda shashlik sotishadi, ko'ryapsizlar. Odam juda ham ko'p, xaridorlari. Go'shtlari halol emas, cho'cha go'shtlari bor. Siz bilan menga bo'lmaydi. Hammasi toza kojada bo'lgan. Juda ko'plari qo'l mehnatlari ham bor. Terisi juda ham sifatli. Har bozor chiqadi bu tog'a. Bunaqangi basetkalari, kashlovlari, remenlar hammasidan bor mana. Olib ishlatsangiz yaxshi xizmat qiladi, uzoq muddat xizmat qiladi. Taxminan $50 dan boshlanadi. Bu yerda mana valilar sotadik. Kraskaga tegishli bo'lgan
Perchatkalar mana. Asbob uskunalar professional. Malyalar uchun. 5 pound ekan, 7 dollar ekan. Mana kattasi 15 dollar ekan. Cho'tkalar ham har xillari bor. Sifatli cho'tkalar ham bor. Malyalar uchun kiyimlar. 22 pound ekan, shimni o'zi ekan. Materiali zo'rli ekan. Taxminan 30 dollar bo'ladi. Mana 30 dollar mana. Mana shunday ko'rinishi. Bunisi 25 dollar ekan. Har xili bor. Somkalar do'konlardan ko'ra arzon. 5 pounddan boshlanadi, kichkina ryukzaklar. Har xili bor, ko'ringlar. Aeroportning somkalari ham bor, remenlar. 3 pound ekan, ikkita olsangiz remenni 5 poundga qilib berar ekan. Ikkitasi taxminan 7 dollar ekan. Somkalar mana shu 7 dollardan boshlanadi, u yoqqa ketdi. 100 dollarga davr bor. Mushkamballar ham sotar ekan, gramli. Har xil atirlar mana. Juda ham arzon. Bu yerda mana 249 pound bo'lgan, o'zi chegirma qilib 50 pound qilib qo'yibdi. Ya'ni 300 dollardan oshiqroq bo'lgan, hozir 70 dollar qilib qo'yibdi. Yangi ekan, bemalol olsanglar bo'ladi. Bu yerda bo'lsa, mana qutichalar ichi ko'rinmaydi. Lotereyaga o'xshagan narsa, ana 5 pounddan olasizlar, xohlaganinglar tavakkal olasizlar, ichini ochasizlar. Ichida masalan 5 poundga olsanglar 100 dollarlik narsa ham bo'lishi mumkin. Lotereyaga o'xshagan narsa mana hamma olyapti. Har bozor chiqadi bu tog'a ham. 8 pound, ya'ni burgerlar halol ekan. 10 dollardan taxminan. Mana. Yelpig'uchi bu. Afrikaliklar mana har xil toshmalarga, teri toshmalariga bunaqa dorilar sotadi, xullas kalom. Tushunmayman xullas. Bu xolodilniklar ko'ringlar. Beko'da o'zining original xolodilnigi. Bunisi morosilka ekan. Bu xolodilnik ekan. O'zbek so'miga 1,5 million kami bor ekan. Bunisi kichkina morosilka ekan. 700 ming kami bor ekan. Bu kattasi 1,5 million kami bor ekan. Bular morosilkalar. Arzonmi, qimmatmi albatta yozib qo'yinglar kommentariyaga. Shuning bilan aziz obunachilar, bugungi syomkamiz, bugungi videomiz tugadi. Bozorni imkon qadar sizlarga ko'rsatdim. Mana yana qayerlarda, Londonda, qaysi bozorlarda va qayerlarni videoga olib sizlarga taqdim etishimni xohlaysizlar, albatta kommentariyaga yozib qoldirsanglar. Keyingi video aynan siz xohlagan video bo'lishi mumkin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammanglar Allohga omonatsizlar. Ko'rishguncha keyingi videolarda.